Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Uch ko'zli trendda sotilayotgan kameramizdan yana xullas chiqaryapmiz. Pochta qilib, akalar, bitta ko'zi 360 aynaladi, akalar. Odam o'tganda ham mana borib kelib turaveradi. Keyin mana uni chap tomonga qilsangiz ham bo'laveradi, o'ng tomonga qilsangiz ham bo'laveradi. Ikkinchi ko'zlarni. Bitta, ikkita, uchta ko'z, to'rtinchi ko'z sensor datchik bo'ladi, akalar. Mana xabar berib turadi. Mana 360 ga odam o'tganda it o'tadi, tovuq o'tadi, aynaladi, akalar. Bularini xullas osmonga qilsangiz ham bo'laveradi. Yerni ko'rib o'tirsangiz ham bo'ladi, akalar. Xullas, sim karta bilan ishlaydi, 4G plus Wi-Fi ga ham ishlaydi. Narxi 680 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mutlaqo bepul, akalar. Telefonlarga oldin ishlatib ko'rasizlar, o'rnatib beraman. Ma'qul kelsa 100 ming so'm заклад, keyin pochta qilib chiqarib yuboramiz. Hozir buni Surxondaryo viloyati Surxonni o'ziga ketayotgan, Jarqo'rg'onga ketayotgan, akalar. 680 ming so'mga baraka bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Telegramdan aloqa chiqarasizlar, Rossiyadan заказ berishdi.